Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Mayhaus kuzatib borayotganlar, bugungi video obzor Yakkasaroy tumanida joylashgan 201 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 550 kvadrat metr, 4 tuvrindan iborat, podvol 1 va 2 qavat. Uyning eng tepa qismi terrasa. Terrasada sauna bilan basenlari joylashgan. Hozir video davomida ko'rishingiz mumkin. Eng oxirgi stilda yengi qurilish mollaridan foydalanib qurilgan uy. Uglavoy tushgan. Bu joyda mana ko'rib turganingizdek kattagina joy. Zelenoy zonaga ajratilgan va yon tarafida avtomat darvoza o'rnatilgan. Bu joydan mashina olib kirsa bo'ladigan joyi bor. Bu yo'lakka elektr pollari tashlangan, ya'ni qishda muzlamaydi, erib turadi. Va oqargan suvlarigacha qilingan. Endi uy ichiga kiramiz. Demak, uyga kirishimizdan avval o'ng tarafda kattagina xol joylashgan. Xolda akvarium, kamin, yonida oshxona, 2 spalniya komnata va 3 sanuzel bor. Kamin 2 xil rejimda ishlaydi, qishki mavsumida istalgan rejimga qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Mana bu joyda akvarium. Balıqlar, tashbihlar, hammasi chet eldan zakaz qilib olib keltirilgan. Bu joyda oshxona, astrovok. Endigina bitti bu obyekt hali texnikali o'rnatilmagan. Bu joyda mana astrovokka elektrikli plita o'rnatib berishadi va texnikalar. Bu joyda duxovka va mikrovalnovka pech. Bu joyda tashqari tarafdan avtomat darvoza o'rnatilgan. 2 mashina sig'adiganlik joyi bor va bu joyda kotelni joylashgan. Napoli atapetelni tizimi Firoli firmasiga tegishli. Ve 2 spalniya komnata. To'g'rida hojatxona joylashgan. Ispanski kafellardan foydalanishgan. Unitas Rakvina Milano firmasiga tegishli. Bu 1-qavatdagi yotoqxonaning ko'rinishi. Shu xonada ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Va 1-qavatdagi 2 spalniya komnata. Bu xonada ham xuddi shunaqa o'zining alohida yuvinish xonasi bor, chillerli tizimlar o'rnatilgan. Bu mana shu xonada ichida joylashgan yuvinish xonasi. Birinchi qavatda pol qismiga turistik texnologiyada yengilik ebaksitka degan narsa ishlatilgan. Juda ham chiroyli chiqqan, sifatli. Bu joyda mana chiller pulti va alohida qishki mavsumlarda atapetilni tizimani upravlat qilish uchun sensorli pulti bor. Olingan gradusiyaga qo'yib butun uyi temperaturasini kontrol qilsa bo'ladi. Oltita kamera o'rnatilgan, bu joyda domofon va axramli tizimi va har bitta xonada
pajarni bezapasmiz, pajarni datchiklar o'rnatilgan. Endi uyi ikinci qavatga ko'tarilamiz. Zinali listinlikdan qilingan. Bu joyda yana bitta narsani ko'rsataman. Mana mana shu ko'rib turgan joylarda bular jaluzi. Olasizlar mana havo aylanish uchun ochib qo'ysa ham bo'ladi. Bu ikkinchi qavatdagi hol. Bu joyda xonalar joylashgan. Spalniya komnata. Bu xonaning ichida alohida garderob uchun mo'ljallangan joyi va yuvinish xonasi bor. To'g'ridi. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Juda ham chiroyli kafilda tanlangan. Va bu joyda spalniya bo'ldi. Shu polga ishlatilgan narsa ham yenge çıkan narsa tegi rezinovi bo'ladi, ya'ni suvga chidamli. Joyda yana bitta spalniya komnata bor. Bu joyga uy sifatida yoki bo'lmasam ofis qilib foydalansa ham bo'ladi. Hozir bu paytda jiloyda turibdi. Agar ofis sifatida foydalanaman desangiz, nejiloyga o'tkazib berishimiz mumkin. Televizor joyi. Va mana birinchi qavatdagi bu joyda ham kamin o'rnatilgan. Ikki xil rejimda ishlaydi. Endi uyning eng tepa qismiga ko'tarilamiz, terrasaga. Terrasada sauna bilan basseyni bor. Bu joyda mana vodopad sirkulyatsiya bo'lib, aylanib turadigan, suv aylanib turadigan vodopad. Bu joyda basseyn joylashgan. Basseynda jakuzilari bor. Belga va oyog'iga massaj qiladigan sistema. Bu joyda yana terrasada ko'rsatilgan joyimizni mana tomga e'tibor beringlar. Pultda ochilib yopiladi. Ya'ni zimli rejimga, qishki rejimga va yozgi rejimga o'tkazsa bo'ladi. Tepadagi oynalar suriladi. Bu joyda Alberto eshiklari. T
terasini mana aylanasiga joy bor. Hozir oldi tarafga ham o'tsa bo'ladi. Bu joyda sauna joylashgan. Va hojatxona. Terma rom energiya zbiriga ishchi. Shu joydan mana terasiga chiqamiz. 24 soat Ahranayeva ko'cha. Sababi yon atrofida posolstvo bor. Ahrana 24 soat shu joyi qorovullaydi. Mana ko'rib turgan joyiga trap tashalgan va hamma joyida elektrichkiy poli bor. Ya'ni yomg'ir qorda muzlamaydi, sovuq paytlarda, qishki mavsumlarda shu trap orqali kanalizatsiyaga tushib ketadi. Bu joyda kafil qilingan. Basenda tushgan edi. Polga suv tushadigan bo'lsa, ya'ni laminat ishib ketmasligi uchun bu joyda kafil ishlatilgan. Endi uyi podvol qismiga tushamiz. Uyi podvol qismi butunlay podvol qilingan va ichida живой уголоклары bor. Ochib turgan joyi yop beriladi. Zakaz qilib qo'yilgan, baholisi 1-2 kun ichida ustalarimizga kelib, ustanovka qilib berishadi. Uy podvol qismiga tushib kelamiz. Zinar tegida живой уголок. Va podvolning bir burchagida barnaya stoyka. Romli ikki xil rejimda, xolisida forchiga qilib boshladi, xolisida butunligicha ochib qo'ysa ham bo'ladi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak. Mana osma kolonkalar o'rnatilgan. Bu joyda bitta joydan musiqa qo'yib qo'yiladigan bo'lsa, butun uyga, butun xonalar ichida eshitilib turadi. Demak, bu joyimiz Yakkasaroy tumanida joylashgan, orientir Jumanji Falastin posolstvosi. Uglavoy tushgan 201 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 550 kvadrat metr, 4 ta uryvindan iborat.
5 xona va 6 ta sanuzel bor. Hozir ko'cha tarafdan imoratni yana bir marta ko'rsataman. Bu joyga qiziqadiganlar bo'lsa, 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.